Diqqat aholiga ogohlantirish. O'zbekiston bo'ylab 25-mart kuni elektr energiyasi va chiroqlar o'chadi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Be'etibor bo'lmang. Like bosing, videoni tarqating. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, 25-mart dushanba kuni O'zbekistonda yer soati tadbiri bo'lib o'tadi va unda barcha davlat tashkilotlarida 1 soatga elektr energiyasi uziladi. Atrof muhitni muhofaza qilish vazirligi O'zbekiston fuqarolarini aksiyaga qo'shilishga va uni tejash uchun elektr energiyasini 1 soatga o'chirishga chaqirdi.